Karkidonni bolasiga qarshi o'ynab ko'rdim. Part 2. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, gap nima haqidaligini tushunib olasiz. Uf, бля, agar 20 turim bo'lganda o'zim bilardim men buni nima qilishni bor-ku. Endi nima bo'lsa bo'ldi, onasini emsin. Oxirigacha o'ynayman. Agar mana shuni yutadigan bo'lsam, menga shunday obuna tugmasini bosib qo'yasiz. Mana shu ishni bekor qilding, lekin, ukajonim, endi foydasi yo'q. Dinozavrlarni olib kelsang ham bir yordam bera olmay qolar. Ishonaver, ukam. Aytgancha, klanimga набор ochganman. Kirish uchun shunday kommentariyaga plyus belgisini qoldirib, menga obuna bo'ladigan bo'lsangiz, shaxsan o'zim sizga aloqaga chiqaman. M24 da o'ynashingga mayli, ko'z yumdim, lekin P90 da o'ynashing вообще уже oshib tushdi, ukajonim. Ko'ryapsizlarmi? Agar men ham bularga зеркалка qiladigan bo'lsam, ko'tara olmaydi, onasini emsin. Videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, like va obuna tugmasini bosib qo'ying va agar meni klanimga kirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, birinchi o'rinda obuna tugmasini bosib qo'yishingiz kerak, sababi so'nggi yangiliklardan quruq qolmaslik uchun va ikkinchi o'rinda kommentariyaga o'z haqingizda ma'lumot berib o'tadigan bo'lsangiz, klanga kirish ehtimolingiz keskin darajada oshgan bo'lar. O'shaning uchun kommentariyaga o'zingiz haqingizda ma'lumot berib o'ting va kuningiz xayrli o'tsin, salomat bo'ling.